ikişerdi berada Ramazan ayda katta bir supermarkette Xo'jayinini xonasiga kirdik. Juda ham katta supermarket, shuni mulki, ichidagi tovari yo, hamma bo'ladi shu odamniki. Unga kirib Ramazon oyida turibmiz birodar. Xayriy ihson oyi, boshqa oylardan ko'ra savob ko'proq bo'ladi. Yetim yesirlar bor, miskinlar bor, kambag'allar infoq qiling dedik. Haligi odam xo'p dedi-da, cho'ntagini kavlab turib, ikki kishini obetga pulni chiqarib berdi. Oxiratni qadri sen uchun shunchalikmi? O'ziga beryapti. Qancha beryapti? 300 so'm pul beryapti-da. Endi shunday odamlar bor, qo'lida dunyosi haddan ziyod ko'p. Qoldirmayapti ham. O'zi bilan ham olib ketmayapti. Qoldirmayapti degani dunyoda sarflab qo'ymayapti musulmonlarning yo'lida. Duo qiladigan. Turibdi sefda, sondoqda turibdi bochkada yoki filial. Biz bu narsani ana shu qo'lida davlati bor akalarni oxiratga o'tkazib qolinglar deb rag'batlantirish uchun aytyapmiz. Biz hasad qilmayapmiz, yomon ko'rmayapmiz. Qiyomatda hisobi og'ir bo'ladi. O'zingizlarga o'tkazinglar. Shoyat shu kunlarda shu qilib qolsa, qiynalgan bir qarindosh uylana olmayotdi. Erga tay olmayotdi. Muruvvat qilib qo'yinda borib turib. Yana bitta savdogarni oldiga borishdi bu. Ana shu Ramazon oyida. Borib turib, yetim yesirlar bor, Ramazon oyida turibmiz, miskin bechoralar bor, bir xayr ihson qiling dedi. Uni ham shunaqa supermarketi bor. U nima dedi? Boringlar, nechta kassa bo'lsa hammasini aylaninglar dedi. Naqd pulini hammasidan olinglar, menga qanchaligini ham aytmanglar dedi. Chunki oxiratga o'tkazib qo'yapti. Alloh biladi nech puligini. Endi qarang, mana shu odam uzoq umr ko'rdi. Qariganida qoniga bir kasal tegdi-da, og'ir kasalga chalindi. Analiz qilgani qonini olib ketishdi. Endi ana shu shifoxonadan telefon qilyapti buni uyiga. Uydagi farzandlardan bittasi trubkani ko'tardi. Ota nariga xonada trubkani ko'tardi. Nariyadagi tashxisni natijasi shunday bo'ldiki, qiyin ekan, tuzalmaydigan kasal ekan. Bir oy, ikki oyga boribdi uziladi deyapti. Endi boyaga xayr sahovatli boy eshitdi buni, trubkani qo'ydi. Buni buyog'ida qilgan ehsoni endi boshqasida deyapti. Tushunarlimi? O'lishiga bir oy, ikki oy qolganligini eshitib turib qilgan ehsoni boshqa narsa. Ayyu sadaqatin a'zomu ajron dedi Rasulullohdan. Qaysi sadaqa eng ajri ulug' bo'ladi deganida anta tasaddaqu anta sahihun va shahihun taqshal faqr va ta'malul g'ina. Eng ulug' sadaqa sen sog' bo'lib turganingda, baxil bo'lib turgan paytingda, kambag'al bo'lishdan qo'rqib boy bo'lishdan umidvor bo'lib turgan paytingda qilgan sadaqang, undan keyin pulimni balonchasi palonchiga palonchiga dema, endi o'shlarnikiga aylanib ketdi puling deydi. Mana endi bu odam sog'ligida, hali bu o'lishini eshitmasdan turib qilgan hamma xayriy ihsonlarni bir eslaydi-da, qalbi xotirjam. O'tkizib qo'ydi oxiratga. Birodarlar, xalq g'arg'aramaga kelganda joning deydi payg'ambarimiz. Pulimni palonchasi pokinchiga, pokinchasi palonchiga demagin, endi pul o'shlarniki deydi. Chunki kerak emasda sizga. Bunday kishi o'zini o'limini xabarini eshitgan paytda xotirjam nafsini kutib oladi, jazavaga tushmaydi. Albatta bu kishini xursand qiladigan ulug' amallardan. Liman ya habibu لمن يا حبيب تحن القلوب وتهفو العقول لمن يا